eshitinglar mana, pulni deb yig'laydi odam, pulni deb kuladi odam, pulni deb uzoqlarga ketadi odam, pulni deb sevadi odam, pulni deb sevgidan voz kechadi odam, pulni deb yolg'onlar gapiradi odam, pulni deb yaxshi yashaydi odam, puling bo'lsa sumkada dam olasan Yaltada qizlar bilan. Tugadi. Dur. Hayır lekin. Anladınız. Siz uzun şöyle buluşuz kere gelin. Lekin tanıdınız bu. Resim çizişteyim, şehirdenem. Şu joyda yana. Bosamiz, like. Men hamma narsada talantim bor, hamma narsada. Talanti yo'q ishni o'zim. Qaynonalar haqida bitta she'r bo'lsin, qaynonalar haqida. Qaynonalar Qaynonalar. haqida yozilmagan, yo'q, qaynonalar Joyda haqida. to'xtashin svejistan. Joyda to'xtashin. Joyda ishlatashin. Qaynona. Qaynonalar, kelin oldingiz. Kelinni qizdek ko'ring qaynonalar. Qaynonalar, kelinniga ko'p baqirib, ko'p kelinni qiynamang qaynonalar. Qaynonalar, oldingdan oqqan suvda qadri yo'q, qaynonalar. Qaynonalar, kelin ketib qolsa keyin o'g'lingiz sizni o'ldiradi qaynonalar. Qaynonalar, qaynonalar, o'zingiz ham o'tmishingizni, kelin bo'lganingizni eslang, qaynonalar. Qaynonalar, u kelin ham birovning bolasi, qaynonalar. Qaynonalar, kelinning o'rniga o'zingizni bir qo'ying, qaynonalar. Qaynonalar, kinolar ko'payib ketdi, kelin qaynona haqida zaybal bo'ldik, qaynonalar. Bo'ldi, bo'ladi, bo'ladi, bo'ldi. Bo'ldi, Bo'ldi, zo'r. zaybal qilishdi, qaynona kelin, qaynona kelin, kino qilarman, zaybal qilishdi. Boshqa tema qolmadi, tamam. Kampirga o'xshaydi qaynasi. Juda haligi o'g'li chotin orasiga sig'sa tiqib olsin chotin orasiga. Juda o'g'il bitta unda bor de. Qaynagan. Anladınız. Valla kibirlenmesinden uğramız şunca şeyler ettiler. Şunca kara şeyler indi. Şunca mihnat kılırlar. Lene çekirse bitse. Karsaklar bolsun. Maladez. Maladez canım bana. Asalım bana. Siz en zorlusuz Lene can. Negatifle itibar vermeyin. Okumayın ular da. Lene. Yine de okumayın. Okumayman. Negatifler hakkında şiir yazgım ben o. Okumayman, ne okuyayım? Ama alam kıyanda negatif yazdım. Yazarsın, ne matse doğursun. Ben yapamıyorum.